مال کتده کس کرمایده اما جوده فایدالی آلملر مالرنی کتده کس چیزب چکشماقده سبب بو کس مالنی اولمدن اسرش ممکن یاسما کزلر اش بیرده Botsvanada chorvaga sherlar ko'p hujum qilishadi. Mollar ketida ko'z chizilgach, hujumlar keskin kamaydi. Endi Afrika savannalarida mollar ancha bexavotir o'tlashmoqda. Mol ketida katta ko'zni ko'rgan sherlar ham hujum qilishga botinmayapti. Kim bilsin, balki ikki tarafida ham ko'zi bor hayvondan hayiqayotgandir. Oldin odamlar chorvani asrash uchun sherlarni o'ldirishgan. Oqibatda Afrikada sherlar soni kamayib ketgan edi. Sherlar ham ana endi ko'proq yovvoyi hayvonlarni ovlashmoqda. Xullas, yasama ko'zlar chorvani ham, sherlarni ham asramoqda.